Hammaga assalomu alaykum YouTube chorva ishqibozlari hamda Chorva Beradi kanalining ashaddiy kuzatuvchilari va obunachilari. Mana bugun biz 2026-yil 12-iyul hafta kuniga yakshanba biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasida joylashgan Yangiqo'rg'on chorva hayvon bozoriga ekanmiz. Olingan sotilgan narxlari bilan Alloh qodir qilgancha yoritib beramiz. Bittadan like bosib, obuna tugmachalarini bosib qo'yasizlar. Qani bo'lsa Bismillahirrohmanirrohim degan holatda o'z ishimizni boshladik. Hurmatli obunachilar, vatan necha pul bo'ldi? 43 million so'm bo'ldi. Hurmatli obunachilar, 43 million so'm. Novvoslar barakasini bersin. Necha pul bo'ldi? 15 million 100. Hurmatli obunachilar, mojum 15 million 100 barakasini bersin olgan sotgan insonlar. Novvos necha pul bo'ldi aka? 29. 29 million so'm. Hurmatli obunachilar, 29 million barakasini bersin. Semiz qol. Necha pul bo'ldi aka? 16 million 500. Hurmatli obunachilar. Qisir 16 million 500. Barakasini bersin. Hammaga assalomu alaykum YouTube chorva ishqibozlari hamda Baraka savdoning ashaddiy kuzatuvchilari va obunachilari. Mana bugun biz 2026-yil 12-iyul hafta kuniga yakshanba biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasida joylashgan Yangiqo'rg'on chorva hayvon bozoriga ekanmiz. Mana shu yerda olingan sotilgan narxlar bilan Alloh qodir qilgancha yoritib beramiz. Mehnatimiz qadrlagan holda bittadan like bosib, obuna tugmachalarini bosib qo'yasizlar. Qani bo'lsa boshladik. Necha pul bo'ldi aka bular? Sotilmabdi, hurmatli obunachilar, sotilmabdi. Barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, navbatdagilar ina bola. Qaytib, hurmatli obunachilar, 19 million bo'pti mana bunisi. 19 million so'm. Narigi ina bolasiga qaytib, hurmatli obunachilar, necha puldan qaytganini so'rolmay qoldik. Novvos necha pul bo'ldi aka? 25 million so'm. Hurmatli obunachilar, 25 barakasini bersin. Novvos. Necha pul bo'ldi bular? 15 million so'mdan bo'ldi, hurmatli obunachilar, mana. 15 million so'mdan barakasini bersin. Aka, novvos. Qancha bo'ldi? 19 million 500. Hurmatli obunachilar, 19 million 500. Ina bolasiga ham bor ekan 19 million 500. Necha pul bo'ldi tog'a bular? 29. 29 million so'm. 29 mana hurmatli obunachilar, bolasi novvoscha barakasini bersin. 29 million so'm. Aka necha pul bo'ldi bu? 17,5. Necha pul bo'ldi aka bu? Voh, mashalloh, sigirlar doridan chiqdi, narxini so'rolmay qoldik. 55 million so'mdan bo'ldi, hurmatli obunachilar. 55 million so'mdan barakasini bersin. Yetuk. Barakasini bersin, zo'r aka, 55 million so'mdan. Necha pul bo'ldi aka bu? 5 million so'm. 5 million bo'ldi, hurmatli obunachilar, qo'chqor. Necha pul bo'ldi aka bu? 16 million so'mga berishmayapti, hurmatli obunachilar. Xunojinda 16 million so'mga berishmayapti. Barakasini bersin. Xunojinni narxini so'radik. Novvos 29 million 500 bo'ldi. Mana shunaqa hurmatli obunachilar. Semiz buqa barakasini bersin. Ichkarisida baraka bo'lgan videosi ham bor albatta. Barakasini bersin. Necha pul bo'ldi bular? 30 million so'm bo'ldi. Hurmatli obunachilar. 30 million so'm. Bolasi Xunojin barakasini bersin. 15 million 500 bo'ldi. Hurmatli obunachilar. 15 million 500 barakasini bersin. Xunojin. Million 500 hurmatli obunachilar, mana shuni o'z. Narigisi 30 million so'm, barakasini bersin. Semiz buqalar. Sekin-sekin chiqib kelyapti hurmatli obunachilar. 16 million so'm bo'ldi. Hurmatli obunachilar, 8 million so'mdan 16 million so'm. Barakasini bersin xunojinlar. Necha pul bo'ldi aka bu? 24 million 500 hurmatli obunachilar. Barakasi bersin 24 million 500. Navbatdagisi. Talg'ir buqa hurmatli obunachilar. 18 million so'm bo'ldi. 18 barakasini bersin. Talg'ir. Necha pul bo'ldi aka Xunojin? 16 million 500 dan hurmatli obunachilar, 3 boshi. 16 million 500 dan barakasini bersin. Olgan sotgan insonlarga. Hammaning chorvasiga Allohim barakasini bersin. Mana xunojinlar chiqib kelyapti. Jupiga 20 million so'm. Barakasini bersin. Juftiga 2 bosh xunojin, bittasi shveddasi, shvedga smishinni barakasini bersin. Qo'chqorlar ham chiqib ketyapti. Laykni bosib qo'yamiz hurmatli obunachilar. Poddeşka qilgan holda laykni bosib, obuna tugmachalarini bosib turamiz albatta. Necha pul bo'ldi bu? 8 million 500 hurmatli obunachilar. 8 million 500 bo'ldi. Barakasini bersin. Necha pul bo'ldi bu? Buni narxini aytishma, hurmatli obunachilar. Olaqora xunojinni narxini aytishma. 18 bo'ldi. Hurmatli obunachilar, 18 million. Barakasini bersin. Mana shu. Necha pul bo'ldi? 23 million so'm. Hurmatli obunachilar. Ina bolasi 23 million. Barakasi bersin. Bolasi xunojincha. Barakasini bersin. Qancha bo'ldi aka? Necha pul bo'ldi bular? Narxini aytishma, hurmatli obunachilar, ina bola. 32 million 500 hurmatli obunachilar. 32 million 500. Galishdan Feres xunojin barakasini bersin. Necha pul bo'ldi bu? 12 million. 12 million so'm bo'ldi. Hurmatli obunachilar. Xunoji 12 barakasini bersin. Mana shuni so'raymiz. Aka necha pul bo'ldi bu? Necha pul bo'ldi? 15 million so'm. Xunoji 15 million so'm bo'libdi. Yomon zo'r ekan, barakasini bersin. Zo'r ekan. Necha pul bo'ldi bu? So'rashmabdi, hurmatli obunachilar, novvosi narxini so'rashmabdi. Chiqib kelyapti, hurmatli obunachilar. Necha pul bo'ldi bu? Necha puldan? 24 million so'mdan qaytib, hurmatli obunachilar. 24 million so'mdan qaytibdi. Ekov. Barakasi bersin, nojinlar.